Joriy yil 14 iyundan 15 iyunga o'tar kechasi tungi vaqtda Sirdaryo tumani hududida joylashgan Sirdaryo muntazam yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan Samarqand-Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli avtomobili to'xtatilgan. Sirdaryo viloyati jamoat tartib saqlash boshqarmasi karantin xizmat xodimlari hamda haydovchi ishtirokida yuk avtomobilining kutubxonasi ko'zdan kechirilganda kelib chiqish noma'lum bo'lgan iste'molga yaroqsiz go'sht mahsulotlari olib ketilayotganligi aniqlangan. Haydovchidan izoh so'ralganda haydovchi ushbu go'shtlarni Toshkent shahriga o'ziga notanish bo'lgan shaxsga topshirish uchun olib ketayotganligini ma'lum qilgan. Qayerdan kelyapsiz? Samarqand. Go'sht qayerdagi? Samarqand. O'zingiznikimi? Yo'q. Kimniki go'sht? Hujjati yo'q, to'g'rimi? Kimga borib bermoqchi edingiz? Chet keldim. Tanisizmi Nariyoqdagi odammi? Yo'q. Qanday topasiz uni? Telefon nomer, lokatsiyasi. Telefon nomerlari bormi sizda? Endi. Go'shtlarning jami og'irligi 941 kg tashkil etgan va qo'shimcha surishtiruv uchun mahsulotlar Sirdaryo viloyati hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi mutaxassislariga topshirilgan. Yuqoridagi kabi holatlarni oldini olish, shuningdek iste'molga yaroqsiz mahsulotlarni aniqlash borasida karantin hamda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan yo'llarda tekshiruvlar davom etmoqda.